Assalomu alaykum, siz endi texnologik va gadjetlar kanalidasiz. Bugungi test ishtirokchilarimiz Redmi K20 va Xiaomi CC9 Pro smartfonlari. K20 jahon bozorida Mi 9 T nomi bilan, CC9 Pro esa Mi Note 10 nomi bilan mashhur. Hozir esa qisqacha texnik ko'rsatkichlari bilan tanishishingiz mumkin. Ko'rdinglar, K20 smartfoni bir necha millisekund farq bilan Mi Note 10 dan ko'ra, CC9 Pro dan ko'ra tezroq yoqildi. Endi esa testimizni boshlaymiz. Test boshlashdan oldin ikkalaligisini ham operativ xotirasini tekshiramiz. Hech qanaqa ilovalar, hech narsa ochilmagan. Demak, testimizni boshladik. Play Market. Mana bu ikkalasi ham bir xil bo'ldi. YouTube'da ko'rdinglar, ma'lumki ikkalasi ham bir xil bo'ldi, balki K20 bir necha millisekundga tezroq bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Gmail'da bir necha millisekundga CC9 Pro Mi Note 10 smartfon tezlashdi. Kamerada ma'lumki CC9 Pro tezroq bo'ldi. Telegramda albatta Mi 9 T smartfoni, K20 smartfoni tezlashdi. Instagramda ham menimcha K20 smartfoni tezlashdi. Google Translate'da menimcha K20 smartfoni tezroq bo'ldi. Google Chrome'da menimcha ikkalasi ham bir xil bo'ldi. Facebook'da ham ikkalasi bir xil bo'ldi. Google Keeps'da menimcha Mi Note 10 CC9 Pro smartfon tezlashdi. Endi esa PUBG Mobile ko'ramiz, og'ir o'yinlardan bittasi kim birinchi bo'lar ekan. Ko'rdinglar, bir necha millisekundga Mi 9 T K20 smartfoni birinchi bo'lib ushbu o'yinni yuklab olishga muvaffaq bo'ldi. Endi esa Waze'da ikkalasi ham bir xil bo'ldi. WhatsApp'da ham ikkalasi bir xil bo'ldi, balki bir necha millisekundga CC9 Pro tezroq bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Kalkulyatorda ham ikkalasi juda ham bir xil bo'ldi. Car Drift Racing 2 o'yini. Ko'ramiz, kim birinchi bo'lar ekan. Ko'rdinglar, Mi 9 T K20 smartfoni bir necha millisekund farq bilan birinchi bo'lib ushbu o'yinni yuklay oldi. Endi esa galereyada menimcha ikkalasi ham bir xil bo'ldi. MX Player'da CC9 Pro smartfoni birinchi bo'ldi. Endi esa Need for Speed o'yini.
Bu yerda ham ko'rdinglar, Mi 9 ta smartfoni birinchi bob ushbu o'yinni yuklay oldi. Keyingisi Yandex Taxi. Menimcha bir necha millisekundga baribir CC 9 Pro birinchi bob yuklay oldi, Mekarama. Bu oyunda ikkalasi ham o'zini bir xil ko'rsatdi, ya'ni bir xil ochishdi. VPN. Bir necha millisekundga Mi 9 ta K20 smartfon tezlashyapti. Va ko'rganimizdek, bu yerda yaqqol K20 birinchi bob ushbu ilovani ham ishga tushira oldi va eng oxirida AnTuTu. AnTuTu'dan bir necha millisekundga K20 smartfoni birinchi bob ishga tushira oldi. Ko'rib turibsizlar, K20 da Snapdragon 730, CC 9 Pro da esa 730-chi Snapdragonni G seriyasi. Bu aynan o'yinbob protsessorlardan biri, lekin shunga qaramasdan ikkala smartfonni ham bitta bir xil ilovalarda ishlatib ko'rdik va hayotiy tajribada ko'rib turibsizlar, nisbatan K20 yaxshiroq, tezroq ishlaganini. Sababi albatta bu nafaqat protsessorga, balki balki oblochkani o'zini optimizatsiya bo'lganligiga ham muhimdir. Chunki ushbu K20 da bizda ruscha MIUI Global, CC 9 Pro da esa bu Xitoy oblochkasi, balki o'shaning uchun nisbatan sekinroq ishlayotgan bo'lishi mumkin. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, bugungi videoyimizni tomosha qilib, shu paytgacha, shu ongacha ko'rganingiz uchun sizlar uchun katta rahmat. Kanaldan uzoqlashmang. Sizdan like, bizdan esa tesha tegmagan videolar. Ko'rishguncha omon bo'ling.